Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Toshkent Davlat Agrar Universiteti turli debitor va kreditorlar bilan hisob-kitoblarni hamda kredit muammolarini hisobga olish mavzusidagi onlayn ma'ruza darsini olib boraman. Ushbu mavzuni yoritish uchun rejaga ikkita savol qo'yganmiz. Birinchi savolimiz turli debitor va kreditorlar bilan hisob-kitoblarni hisobga olish, ikkinchi savolimiz kredit muammolarini hisobga olish savollari yordamida ochib beramiz. Birinchi fikrga keladigan bo'lsak, har bitta korxona tashkilotlar bilan bo'ladigan o'zaro hisob-kitoblar bo'yicha qarzlarni, demak, xo'jalik subyektlarida ikkiga ajratish mumkin. Buni oladigan qarzlar hisoblanadi. Boshqa korxona va tashkilotlar esa debitorlar deb ataladi. Masalan, mahsulot, tovar, ish xizmatlarini sotib oluvchilar, ijara, foiz to'lovchilar va hokazo. Kreditor qarz esa korxonaning boshqa korxona va tashkilotlarga to'laydigan, ya'ni beradigan qarzlardir. Boshqa korxona va tashkilotlar kreditorlar deb ataladi. Masalan, mol yetkazib beruvchi, fakturachilar, ijara va foiz to'lovchilar va boshqalarni misol qilib keltirishimiz mumkin bo'ladi. Debitor va kreditorlar bo'yicha hisob-kitoblar mavzusini yaxshi o'zlashtirib olishimiz uchun avvalo ularni normativ huquqiy asoslarini yaxshi bilishimiz kerak bo'ladi. Mana shu mavzu doirasida quyidagi normativ huquqiy hujjatlarni yaxshi bilib olishimiz kerak. Xo'jalik faoliyatining buxgalteriya hisob hisobotlar rejasi uni qo'llash bo'yicha yo'riqnoma nomli 21 sonli BHMSi, inventarizatsiyani tashkil etish va o'tkazish nomli 19 sonli BHMSi lardagi berilgan qoidalar va talablarni yaxshi o'zlashtirib olishimiz muhim hisoblanadi. Debitor va kreditor qarzlarining to'lov muddati 90 kun, davom muddati esa 3 yil hisoblanadi. Turli debitor va kreditorlar bilan hisob-kitoblarda qo'llaniladigan boshlang'ich va yig'ma hujjatlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, avvalo bu yerda shartnoma rasmiylashtiriladi. Shartnomada tomonlarning, demak, majburiyatlari ko'rsatiladi. Bundan tashqari, demak, mana shu avans o'tkazilganda to'lov topshiriqnomasi hujjati rasmiylashtiriladi. Bundan tashqari, muddati o'tgan paytda da'vo qo'zg'atilganda da'vo arizasi, turli debitor va kreditorlar bilan hisob-kitoblarni hisobga olish bo'yicha yuklangan daftar va boshqa normativ boshqa boshlang'ich va yig'ma hujjatlar bilan, demak, hisob rasmiylashtirib boriladi. Endi turli debitor qarzlarini hisobga olish uchun buxgalteriya hisob hisobotlar rejasida quyidagi hisobotlar berilgan. Biz bu ikkinchi muhim jihatlardan bittasi boshlang'ich hujjatlar bo'ladigan bo'lsa, uchinchi jihat bu hisobotlar va ularning boshqa hisobotlar bilan o'zaro bog'lanishini yaxshi bilib olishimiz zarur hisoblanadi. Mana bu yerda berilgan hisobotlarni ko'radigan bo'lsak, 48 uzoq muddatli ijara bo'yicha olinadigan joriy to'lovlar, 48-20 hisobotimiz, demak, royalty bo'yicha olinadigan hisobotlar, 48-60 hisobotimiz, da'volar bo'yicha olishga doir hisobotlar hamda 48-90 hisobotimiz boshqa shaxslarning qarzlarining joriy qismi. Demak, mana shu hisobotlarni yaxshi bilib olishimiz va buni o'zlashtirib olishimiz muhim hisoblanadi. Endi bu yerdagi tushunchalarni ko'radigan bo'lsak, hammasi, demak, foizlar, dividendlar tushunchalarida bizga royalty tushunchasi yangi tushuncha. Mana O'zbekiston Respublikasining Soliq kodeksi, ma'lumingizki, 2020 yil 1 yanvardan yangi tahrirda amalga kiritilgan Soliq kodeksida, demak, royalty tushunchasiga shunaqa yondashuv berilgan. Har qanday nomoddiy aktivdan foydalanganlik yoki foydalanish huquqi uchun to'lovlar royalty deb e'tirof etiladi. Shu jumladan nimalar bular? San'at, adabiyot, ilm fan, shu jumladan dasturiy ta'minot va ma'lumotlar bazalariga, chizmaga, dizaynga yoki modelga, rejaga, maxfiy formulaga, texnologiyaga, audiovizuallar, savdo markalari yoki huquqning boshqa shunga o'xshash turlariga bo'lgan, demak, huquqlar. Bundan tashqari, sanoat, tijorat va ilmiy tajribaga taalluqli axborot, know-how, bunda ilmiy texnika sohasidagi intellektual faoliyat natijalari yoki faoliyatni amalga oshirish usullari to'g'risidagi ilgarigi tajribadan kelib chiqadigan iqtisodiy faoliyatdagi amaliy jihatdan qo'llaniladigan, shuningdek, haqiqiy va potensial tijorat qiymatiga ega bo'lgan sanoat, tijorat va ilmiy xususiyatga ega axborot va uning oshkor etilishi natijasida iqtisodiy naf olish mumkin bo'lsa, agar bu axborotlar ham know-how deb ataladi. Demak, know-how tushunchasi bu xo'jalik yurituvchi subyektning ilmiy, texnik, texnologik bilimlari, axborotlari, ya'ni siri hisoblanar ekan. Xo'p,
türlü debitor qarzlarning hisoblari shotlarining boshqa shotlar bilan bog'lanishi ushbu slaydda berilgan. Bundan ko'rib turibdiki, asosan quyidagi buxgalteriya pravotkalari tuziladi, xo'jalik operatsiyalari sodir bo'lganda. Mana birinchisini ko'rib chiqadigan bo'lsak, uzoq muddatli ijara bo'yicha to'lovlarning joriy qismiga 48-13 shotni debitlar, 19-20 shotni kreditlar chimiz kerak ekan. Qisqa muddatli ijara bo'yicha olinadigan summalarni hisoblashda esa 48-20 shotni debitlar, 93-50-chi o'sha operativ qisqa muddatli ijaradan olingan daromadlar shotini kreditlashimiz lozim. İcara bo'yicha qarzlarni qoplash uchun ijarachilardan summalar kelib tushganda esa tegishli 50-10 milliy valyutadagi pul mablag'lari, 50-10 hisob-kitob shoti yoki 55-30 boshqa maxsus shotlar shotlari debitlanib, 48-10 yoki 48-20 shotlar kreditlanar ekan. Mijozlardan kelib tushadigan mablag'lar, masalan, foizlar 30 debit 95-30 aks ettirilganda 48-30 debit 95-30 kredit. Agar dividendlar aks ettirilganda 48-40 debit 95-20 kredit, royalty aks ettirilganda esa 48-50 debit 95-10 kredit. Korxonaning bankdagi shotiga foizlar va dividendlar kelib tushganda, demak 50-10 hisob-kitob shoti yoki 55-30 boshqa maxsus shotlar shoti debitlanib, 48-30 yoki tegishli tartibda 48-40 shotlar kreditlanar ekan. Boshqa tashkilotlardan royaltini kelib tushishiga esa xuddi shunday 51-10 yoki 55-30 shotlar debitlanib, 48-50 shot kreditlanadigan. Baholarni nomutanosibligi va arifmetik xatolar bo'yicha tovar moddiy zaxiralarini kamomadi bo'yicha mol yetkazib beruvchilarga da'vo bildirilganda esa 10-30 gacha bo'lgan tayyor mahsulotlar yoki 29-10-90 gacha bo'lgan tovarlar shotlari kreditlanar ekan. Keyingi slaydimizda turli kreditorlarga bo'lgan qarzlarni hisobga oluvchi shotlar, demak, berilgan bu buxgalteriya hisobi shotlar rejasiga ko'ra bu yerda ham bir qator shotlardan iborat. Mana 69-10 to'lanadigan qisqa muddatli ijara, 69-20 to'lanadigan foizlar, joriy qismi 69-60 da'volar bo'yicha to'lanadigan shotlar, 69-70 hisobdor shaxslarga qarzlar va 69-90 boshqa majburiyatlar. Demak, hurmatli talabalar, bu shotlarni ham va shotlarning boshqa shotlar bilan o'zaro bog'lanishi ham yaxshi o'zlashtirib olishimiz muhim hisoblanadi. Ushbu slaydimizda esa turli kreditorga qarzlarni hisobga olish shotlarining boshqa shotlar bilan o'zaro bog'lanishi berilgan. Bu yerda ham ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi qisqa muddatli to'lanadigan ijara bo'yicha foiz hisoblanganda tegishli xarajatlarni hisobga olish shotlarining debitiga 69-10 shotni kreditda aks ettirilar ekan. Qisqa muddatli ijara bo'yicha qarz to'langanda esa 69-10 shotimiz debitlanib, tegishli 50-10, 51-10 yoki 55-30 shotlarimiz ding tegishlisi kreditlanar ekan. Uzoq muddatli ijara bo'yicha foiz hisoblangan paytda 96-10 shotimiz debit, 69-20 kitob shoti yoki 55-30 boshqa maxsus shotlar shotda kreditlanar ekan. Royalty hisoblangan paytda 96-90 shotimiz, demak, debitlanib 69-30 shotimiz kreditlanar ekan. Hisoblangan royalty to'langanda esa 69-30 shot debit, 51-10 hisob kitob shoti yoki boshqa tegishli o'sha pul mablag'lari hisobga olinish shotlar kreditlanadi. Kafolatlar bo'yicha qarz hisoblanganda, demak, 94-30 shot debit, 69-40 shotimiz kreditlanar ekan. Kafolatlar bo'yicha haqqiy xarajatlar hisobdan chiqarilganda esa 69-40 shotimiz debit, xarajatlarni hisobga olinish shotlar bu 20 million asosida ishlab chiqarish va boshqa xarajatlarni hisobga olinish shotlarimiz kreditlanar ekan. Uzoq muddatli majburiyatlarning joriy qismiga o'tkazilganda, demak, 78-10 79-20 shotlar debitlanib, 69-50 shot kreditlanar ekan. Uzoq muddatli majburiyatlarning joriy qismi to'langanda esa 69-50 shotimiz debitlanib, 51-10 hisob-kitob shoti yoki boshqa pul mablag'larini hisobga olish shotlar kreditlanadi. Tan olingan da'volar, demak, xatolar, yo'ldagi kamomad, mahsulot sifatini muvofiq kelmaslik va hokazolar bo'yicha qarzlar hisoblanganda 94-30 shotimiz debit, 69-60 shotimiz kredit bo'lar ekan. Tan olingan da'volar bo'yicha qarzlar to'langanda esa 69-60 shotimiz debitlanib, 51-10 kreditlanadi. Mana shu buxgalteriya pravotkalarini tuzsak, demak, maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Keyingi ikkinchi savolimiz kredit muomalalarini hisobga olish deb nomlanadi. Biz avvalo kredit va qarz shartnomalari o'rtasidagi farqlarni yaxshi bilib olishimiz bundan muhim hisoblanadi. Mana birinchi mezon belgi bo'yicha kim tomonidan beriladi degan savol nuqtai nazaridan kredit va qarzlarning farqini ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, kreditlar banklar, kredit uyushmalari o'z a'zolariga berar ekan,
qarzlarni esa istalgan jismoniy yoki yuridik shaxslar litsenziya talab qilmaydi. Bu yerda tomonidan berilganda qarz deb aytilar ekan. Keyingi belgisi xususiyati bo'yicha shartnomaning shakli va mazmuni bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsak, kredit shartnomasi yozma shaklda bo'lishi shart ekan. Yozma shaklga rioya qilmasa kredit shartnomasining haqiqiy bo'lmasligiga olib keladi. Demak, fuqarolik kodeksining tegishli moddasi bilan bu tartibga solinadi. Qarz shartnomasining shakli mazmuniga e'tibor qaratadigan bo'lsak, fuqarolar o'rtasidagi qarz shartnomasi agar bu qarzning summasi enkam shaklining 10 barobaridan ortiq bo'lsa, oddiy yozma shaklda tuzilishi shart. Shartnomadagi taraflardan biri yuridik shaxs bo'lganda esa summasidan qat'iy nazar yozma shaklda tuzilishi shartligi, demak, tegishli o'sha fuqarolik kodeksida belgilab qo'yilgan. Keyingi xususiyati belgisi shartnomaning predmeti bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsak, kreditlar umumiy qoidaga muvofiq kredit shartnomasining predmeti pul mablag'lari hisoblanar ekan. Fuqarolik kodeksining tegishli moddasi bilan ham, demak, tartibga solinganidir. Qarzda esa pul yoki turga xos alomatlar bilan bilgan ashyolar ham o'sha shartnomaning predmeti bo'lishi mumkin ekan. Foiz to'lovlari belgisi xususiyati bo'yicha bir-biridan farqni ko'rib chiqadigan bo'lsa, kreditda qarz oluvchiga foizlar to'lash majburiyati yuklanar ekan. Kreditda, demak, albatta foiz ko'rsatilar ekan. Foiz to'lovlari belgilanmasligi mumkin ekan qarz shartnomasida. Buxgalteriya hisobida aks ettirilish nuqtai nazaridan ham bir-biridan farqi bor. Kreditlarni sotib olish uchun, demak, 6813 bankning qisqa muddatli kreditlari, 7813 bankning qarzlar, demak, shotlari belgilangan. Xo'p, kredit shartnomasi bo'yicha bir taraf bank yoki boshqa kredit tashkiloti ikkinchi tarafga shartnomadagi nazarda tutilgan miqdorda va shartlar asosida pul mablag'larini berish, qarz oluvchi esa olingan pul mablag'larini qaytarish va uning uchun foizlar to'lash majburiyatini oladi. Xo'p, qarz shartnomasida bo'yicha bir taraf ikkinchi tarafga qarz beruvchi, ya'ni qarz oluvchiga pul yoki turga xos alomatlari bilan belgilangan boshqa ashyolarni mulk qilib beradi. Qarz oluvchi esa qarz beruvchiga bir yo'la yoki bo'lib-bo'lib o'shancha summani pulni yoki qarzga olingan ashyolarning xili, sifati va miqdoriga qarab barobar ashyolarni qaytarib berish majburiyatini oladi. Qarz shartnomasi pul yoki ashyolar topshirilgan paytdan boshlab tuzilgan hisoblanadi. Xo'p, ushbu slaydimizda O'zbekiston Respublikasi va chet eldagi banklar va qarz beruvchilardan so'mda va chet el valyutasida olingan qisqa muddatli kredit qarzlar hisobi, uzoq muddatli qarzlar hisobini hamda hisobga oluvchi shotlar berilgan. Bu yerda asosiy shotlar mana qisqa muddatli bank kreditlari 6813 shotda hisoblanar ekan. Qisqa muddatli qarzlar 6820 shotda, uzoq muddatli bank kreditlari 7810 shotda va uzoq muddatli qarzlar 7820 shotlarda hisobga olib borilar ekan. Demak, bu keyingi slaydimizda mana qisqa muddatli kredit va qarzlarning hisobga olish shotlarining boshqa shotlar bilan o'zaro bog'lanishi keltirilgan. Bunda ko'rib chiqadigan bo'lsak, operatsiyalarni birinchi operatsiyada qisqa muddatli bank kreditlari qarzlar olinishiga, demak, 51-10 hisob kitob shoti yoki boshqa pul mablag'larini hisobga olish shotlari debitlanib, agar qisqa muddatli bank krediti bo'lsa 6810 shot, qisqa muddatli qarz bo'lsa 6820 shot kreditlanar ekan. Qisqa muddatli bank kreditlari va qarzlar hisobiga tovar moddiy zaxiralari, tovar moddiy qiymatliklari qarz qilinganda 10-10 dan 10-90 bo'lsa bo'lgan materiallar yoki 29-10 dan 29-90 bo'lgan tovarlar shotlari debitlanib, agar bank kredit hisobiga qisqa muddatli bank kredit hisobiga olinayotgan bo'lsa, bu demak tovar moddiy qiymatliklari 6813 shot kreditlanadi. Agar qarz hisobiga bo'lsa 6820 shot kreditlanadi. Qisqa muddatli bank kreditlari va qarzlar hisobidan mol yetkazib beruvchi va pudratchilarga to'lanishi, demak qarzlarning to'lanishiga mol yetkazib beruvchi shot 6010 mol yetkazib beruvchi va pudratchilarga to'lanadigan shotlar debitlanib, agar bank kredit hisobiga to'lanayotgan bo'lsa qisqa muddatli bank kredit hisobiga 6810 shot debitlanadi. Qisqa muddatli qarz hisobiga to'lanayotgan bo'lsa 6820 shot kreditlanadi. Keyingi operatsiyamizda qisqa muddatli bank kreditlari va qarzlarning qaytarilishi aks ettirilgan, demak qaytarilgan paytda 6810 yoki 6820 shot debitlanib, 51-10 hisob kitob shoti yoki tegishli pul mablag'lari hisobga olish shotlari kreditlanar ekan. Olingan qisqa muddatli bank kreditlari va qarzlar uchun foiz hisoblanganda esa debit 96-10 shot, kredit 69-30 shot buxgalteriya provodkasi tuziladi. Mana bu buxgalteriya provodkalarini ham yaxshi bilib olishimiz muhim hisoblanadi.
Hürmetli talebeler sizlerge şu mavzu dairesine yetişmek için bugün malumatlarımız şunlardan ibaret. Her bir mavzunu özleştirirse elbette şu mavzu dairesindeki normatif hukuki hüccetlerini, başlangıç ve hisob registrlarini hamda şartlar ve onların başka şartlar bilan bağlanışını yaxşı özleştirip alışımız juda muhim hisoblanadi. Şu bilan online maruzamız yakınıga yetti. Savollaringiz bo'lsa, bizni demak Moodle Tadaus platformasiga murojaat qilib berishlaringiz mumkin, baholi qidirib javob beramiz. Bundan tashqari agrologistika va biznes YouTube'da mana shu sayt ochilgan, mana shu sayt orqali savollaringizni berishingiz mumkin. Şu bilan maruzamız yakunlandı. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.